Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bu Xiva sak gilami bo'ladi. Glamur artikulli gilam. Sifatına kelsak, qalinligi yaxshi. Yungi ham искусственный emas, шерсткali bo'ladi. Saçaklı, davraklari кожа li, бордовый цвет, kir dog'i bilinmaydi. Dalanlara, uylara, комната lara, любой joyga tushadi. Uyingizni ochib beradi. Do'nadi bu gilamimiz ham. Bir tarafdan яркий свет beradi, bir tarafdan темный свет bo'ladi. Yumshoq g'oli. Жесткий g'oli emas, yumshoq, ajoyib. Размер lari bor. Katta 4 5, 4 6, 4 7, 4 8, 3,5 5, 6, 7, hamma размер lari keldi. Bu gilamimizni kvadrati 180 ming so'm bo'lgan. Hozirgi paytda 110 ming so'mdan uyingizga доставка bo'ladi. Telefon qilsangizlar ham bo'ladi, kelib olsangizlar ham bo'ladi. Размер lar bor. Bunda yana bir gilamimiz Zilli artikulli gilam. Бордовый цвет da olaman desangiz, eshikisi hozir 2025 ni toza рисунка lari bo'ladi. Orqalari kilinglanmagan, qalinliklari ham zo'r. Sifatini ham ajoyib emas, yuvib siqib ishlataverasiz. Ranglari o'chib qolmaydi, kilinglanmagan orqalari, modasi ham ajoyib tushadi, uylari joy siylamaydi. Mana bu gilamimizdan kvadrati 220 ming so'm bo'lgan gilamimiz. Hozirgi paytda 145 ming so'mdan uyingizga доставка bo'ladi, azizlar. Ova. Gilam magazinimiz Xivada joylashgan, Уголок kafening orqa tarafida katta magazin. Kelasiz, заказ berasiz, telefon qilasiz. Telefon orqali onlayn savdo qilsak ham bo'ladi. Gilamimizni cheklanmagan miqdorda bor. Ikkisidan ham. Kvadratlari 145 ming so'mdan, pastdagisi 110 ming so'mdan. Заказ beringlar, sifatli gilamlardan xarid qilinglar, azizlar.